Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlar bilan yashil devor haqida gaplashayotgandik. Bugun o'sha gullaydigan yashil devorlar haqida mavzuni boshlaymiz. Bu juda ham keng mavzu. Buni asosi gullaydigan yashil devor deganda na'matlar o'sha bog'larimizni, dala hovlilarimizni qo'riqchi sifatida juda keng foydalanadi. Buni hammamiz bilamiz. Na'matak bu asli atirgul asosi bo'ladi. Biz shu atirgullarni na'matak asosida ko'paytiriladi. Ularda bu sabachi roza ham deyiladi, yovoy atirgul ham deyiladi. Shuning uchun hamma atirgullar shu na'matakdan ko'paytiriladi. Bundan tashqari bu ham kislorod berish bilan birgalikda o'ziga yarasha bahorda chiroyli gullaydi. Bitta buni minus tarafini aytadigan bo'lsangiz, buni doim kesib parvarishlab turmasa juda ham tarvaqiylab ketadi, tez o'sadi. Yaxshi taraflari bu juda ham yaxshi qo'riqlaydi. Sababi buni tikonlari o'ziga yarasha qo'riqchi vazifasini ham o'taydi. Yovoy atirgul haqida gaplashdik. Mana tabiiy atirgul keladigan bo'lsa, o'zi bu juda ham ajoyib yashil devorlar qilsa chiroyli chiqadi. Buni bunda biz atirgullarni o'zini guruhlariga ajratib olib 10-10 nik ishlatadigan bo'lsa, o'zi atirgul o'zingizlar bilasizlar bu gullar malikasi hisoblanadi. Eng dunyoda eng ko'p tarqalgan gullardan, hamma eng sevimli gullardan. Bizda mana to'siq va devor haqida ketyotibdi. Jonli yashil to'siq va devor. Atirgullarni guruhlarga ajratganda bizga to'suv kerakli bo'ladigan bo'lsa, unga eng ma'quli, ya'ni mini atirgullarimiz va sprey atirgullar bo'yi past bo'ladi. Shunda e'tiborga olgan jihatda biz uni oldi qatorlarga, yo'llarga da to'suv qiladigan bo'lsa, o'zi juda chiroyli chiqadi. Bunda yana bitta narsa e'tibor berishingiz kerak, atirgullarning hozirgi kunda floribunda navlari chiqqan. Bu navli o'zini ko'p ochilishligi bilan bizga juda qo'l keladi. Demaksa, har qanday gul ekayotgan inson uni doimo gulidan bahramand bo'lishni xohlaydi. Shunga bizga floribunda navlari juda to'g'ri keladi. Bundan tashqari paliant atirgullari, ya'ni shraplar bor. Bu shrap atirgullari 1 metrdan hatto 2,5 metrgacha boradi. Bu ana parklarda katta obyomlarni yopishdi. Ham baland bizga to'laqonli devor vazifasini o'tib bera oladi. Paliant atirgullarimiz. Bundan tashqari osilib o'suvchi atirgullar. Shu osilib o'suvchi atirgullardan juda ham chiroyli kompozitsiyalar qilinadi. Hozirgi kunda bu oldingi navlari faqat bahorda ochiladigan bo'lsa, hozirgi mana ko'chatxonalarimizda, bog'bonlarimizda uni remontat, ya'ni qayta ochiluvchi turlari bizga juda ham qo'l keladi. Sababi u erta bahorda juda bir chiroyli ochiladigandan tashqari, yana boshqa qayta-qayta ochilib, bu bahordan to kech kuzgacha chiroyli bizga jonli ham gulli devor ega bo'lamiz. Yordamchi tayanch qilib beradigan bo'lsa, o'zi chiroyli bizga haqiqiy gullaydigan yashil devor paydo bo'ladi. Gullaydigan yashil devor mavzuimiz juda keng. Hozir biz faqat sizlar bilan shu atirgul haqida gaplashdik. Keyingi ko'rsatuvlarimizda boshqa yana gullaydigan yashil devorga mos keluvchi juda keng tarqalgan navlar haqida, boshqa o'simlik haqida gaplashamiz. Hozircha xayr, salomat bo'linglar.